Mana dostlar, yaxshi toylarimiz ham bor. Toy oluvchilar bo'lsa 5 millionga so'rayapti. Bozorda 3 million 700 qilgan, bermagan. Agar mana shunaqa ko'pkariga zotlarni qo'yamiz deganlar bo'lsa, kelib bozordan olaverasiz. Shu 4 milliongacha ola olasiz. Mana o'zimizni muxlislarimiz. Yaxshimisiz? Bizlarni kanalga bir nima deb qo'ying. Bir nima deb. Ha. Mana savdosi bo'layapti. Aka, qanchaga savdo qilyapsiz buni? Qanchalarga ko'ryapsiz? Qanday? Bu yer qanday ekan? Mana biyani tekshirib ko'ryapti. Biyamiz yuvosh mana. Ba'zi narxini ham bilamiz qanchaga qilayotganligini. 4 marta bola bergan ekan, lekin yaxshi biya mana. Oluvchilar bo'lsa, kelib bozordan so'rayverasiz mana. Yaxshi biya. Mana do'stlar, yana yaxshi biyalarimiz ham tushgan. Qancha so'rayapsiz buni? Qanchaga so'rayapsiz? 2,5 million so'm deyapsiz. Bozorda oluvchilar qancha qilyapti? 2 million 700 narxi qilyapti, bermayapsizlar. Bu biyami yo erkakmi? Biyasi ekan mana. 3 million 700 lar deyap, qanchalarga bo'lsa berasiz? Ya endi premium narxi qanchalarga berasiz? 3 millionlarga bo'lsa berib yuboramiz. Mana 3 millionlarga bo'lsa berib yuboramiz deyapti. Yaxshi biyachamiz. Mana do'stlar, yana yaxshi toychalarimizdan bor. Narx qancha bo'ladi aka buni? 3 million 200. Oluvchilar qancha so'rayapti? Qancha? 2 million 900 deb so'rayapti. Bermayapsizlar? Erkakmi, nima biyasimi? Erkak ekan mana. Oluvchilar bo'lsa, yaxshi narxlar olsalaringiz ham bo'ladi. Kelib so'rayverasizlar do'stlar. 2 million 900, 3 millionlargacha ola olasizlar. Do'stlar, mana yaxshi erkak toylarimiz, samanlarimiz oluvchilar bo'lsa, yaxshi narxlarda. Narxini 20 million so'mga deyilyapti. 1 yashar toy olamiz deganlar bo'lsa, qanchalarcha berasiz aka kelishilgan narxi? Qanchalarcha berasiz? 17 17 million so'mlargacha olar ekansiz mana, yaxshi toy do'stlar. Bozorda, Samarqand bozorida narxlarimiz arzon mana. Kelib so'rayverasiz. Har shanba kuni bo'ladi. Mana do'stlar, yaxshi bo'g'oz otlarimiz ham bor, baytallarimiz ham. Narxini qancha so'rayapsiz aka? Narxini aytaman. 9 million so'mga bo'layapti. Nech marta tug'gan bu? 4-tinchisiga bo'g'ozmi? 4-tinchisida qornida bolasi ham bor ekan do'stlar, mana yaxshi otlarimiz. Bo'lishini qanchalar berasiz aka? Qilib berari. Bo'lishi 8,5 ga deyapti. Mana kelib xohlasalaringiz olaverasiz. Egalari mana shu kishilarimiz mana. Mana do'stlar, yana yaxshi toylarimiz bor. 1 yashar. Bu toyingiz narxi qancha bo'lyapti buni? 12 million so'rayapsiz. Bozorda oluvchilar qancha so'rayapti? Shu 10 million so'mlargacha olalay ekansa, mana yaxshi toylari xohlasalaringiz kelib yoki telefon qilib nomerlarni qo'yib qo'yamiz, telefon qilib so'rayverasiz. Mana yana biyalarimiz bir tuqqan, narxi 15 million so'mga so'ralyapti, kelishtirib beramiz degan.